Ha, kalbosh, yaxshimisan? E, kal degan tilingga nosti qilib o'lgur. Aka, sudyani ko'rmadingizmi? E, o'zini o'zi qidirib yuribdimi? E, sovuq tushdi-ya. Ha, kechqurun futbol bo'lgandan keyin shuda. E, 8 bo'libdi-yu, serialim o'tib ketadi hozir. Ha, mayli. Futboldan keyin ko'raman. Koptokni o'zbeklarga o'xshab qizg'onmasdan bir-birlaringga oshirib o'ynalaring. Tushundilaringmi? Kalboshim haqqi yutamiz, ishoninglar. Aka, biz bu yoqdamiz. E, yo'q. E. Ofitsiant, ikkita shashlik qo'yib yubor, tez bu. Har doimgidaymi? Ha, shunda ikkita shashlikni liposhkani orasiga qo'yib sovar, salafanga sol, bo'ptimi? E, qornim ochib ketdi. Ana bolani qarang, menikidek futbolka kiyibdi. Bu yerda hammani futbolkasi shunaqa-ku, ovsar. Olim aka, o'rningizdan turmasangiz bitta shentra berishmas ekan, turing. Mani dadam yuqorida ishlaydilar. Kranda ishlaydimi? Ha, qayerdan bilding? Bolajonlar, kimdan os bor? Aka, topsangiz menga ham bering. E, bo'ldi, gap yo'q, san nima ko'zing olaytiryapsan, ha? Tur yo'qol. Qani aka, ilohi amin. Maykani qayerdan olding? Turkiyadan tog'am jo'natgan. E, qo'ysaychi. Ey, boray, tarqalay. Maykani qayerdan olding rostdan ham? Turkiyadan tog'am dedim-ku. Orqada tog'ang o'tiribdi, aldama. Vau! Vau! Shashligimni olib kelmaysanmi? Urra, gol! Endi hojatga chiqib ketsam ham bo'ladi, bemalol. Oyligimni oshirmasangiz o'rtamizdagi munosabatni hammaga aytaman. Qayerdan ham ilakishdim sanga, ye.